O'tar umrimiz. Mana bugun bitta Yorim bor xonadoshimiz bir ko'nglim ajoyib ovqat to'lmagan. Qilyapti. Yorim bor dardim Baliq dimlama bilmagan. dedingmi? Yorim bor shukr etib o'tar umrimiz. Bir sira baliq tashlading a? Yorim bor ko'nglim to'lmagan. Limon ham Yorim bor tashlaysanmi? dardim bilmagan. Yorim bor shukr etib o'tar umrimiz. O'tar umrimiz. O'tar umrimiz. Yana O'tar baliq. Umrimiz. Hayron bo'lib dunyoga o'tar umrimiz. O, bu pishsa вообще devonacha bo'lsa kerak a? Shu kuncha indamay o'tirdik, tamom. Shu mardon nima bo'lsa ham 1700 so'm xarajat qilmay kelsin. Ko'p qiladi, ko'p. Aytilganmi? Umrimiz afsusdan Qalamasini ham tashlaymi ustiga? Qotib g'aflatdan uyg'onib Achchiq qalampir olmadingmi? Yaratganga shukr etib o'tar umrimiz. Yapmam. Shu kun o'lmasangiz, boshqa kun o'lmaysiz, aytib qo'yaman. Shu kun o'lmasangiz, To'g'rimiz mana shu bola. Boshqa kun yashaysiz. Student. Oti student, nega o'zi traktorchi? Parvona boshimda o'tar umrimiz. O'tgan insonlar yod etib Endi bu pishgandan keyin davomini ulab yuboramiz. Nogahon ortgan Manaki baliq o'tar umrimiz. Dimlamamiz pishdi. Insof neligin bilmasdan, iymon neligin bilmasdan, Shunaqa. hech kimga yaxshilik qilmasdan o'tar umrimiz, o'tar umrimiz. Baliq ham O'tar tutilibdi lekin. Umrimiz, o'tar umrimiz. Hayron bo'lib dunyoga o'tar umrimiz. Afsusdan bosh qotib, g'aflatdan uyg'onib, Yaratganga shukr etib o'tar umrimiz. Afsusdan bosh qotib, g'aflatdan Jalol повар. O'zi student. O'qiydi, lekin traktorchi. JCB haydaydi. Bunisi ham. Ey, hammaga aytib. Ertaga bo'lsa bittasi to'g'ri bo'ladi. Kosalarga suvdan olamiz. Hayron bo'lib dunyoga o'tar umrimiz, o'tar umrimiz, o'tar umrimiz. Yana bitta kosa yo'qmi? Suvni sol. Bor, kosa bor. Bering, bitta kosa. Ikki ora bitta kosadan bo'lar. Ol, qozonni so'rab qil. Ol, ol, ko'tar. Ikkovga bo'lib sol. Sol buni. Mana bu sho'rvasi. Mana bu baliq dimlamasi degani ana shunday bo'ladi. Hammaga yoqimli ishtaha, kelinglar baliq dimlamaga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sog' salomat bo'ling.